Bugünkü mavzuyumuzu fermalar hisobi. Ushbu mavzuda biz fermalar haqida asosiy tushunchalar bilan ferma sirlaridagi zo'riqishlarni aniqlash usullari bilan yaqindan tanishamiz. Avvalambor ferma deganda nimani tushunishimiz kerak? Shaniralar vositasida bir-biri bilan tutashtirilgan to'g'ri chiziqli sirlardan tashkil topgan geometrik o'zgarmas konstruksiyaga ferma deb ataladi. Ferma tekislikdagi ferma deb ataladi, agar u tekislikda joylashgan bo'lsa. Fazoviy fermalar ham mavjud. Ferma serjillarini mahkamlovchi nuqtalarga tugunlar deb ataladi. Fermalar hisobida serjillar tugunlar orasidagi ishqalanish, serjillarning og'riqlari e'tiborga olinmaydi. Ferma mustahkam va statik aniq bo'lishi uchun tugunlar soni bilan serjillar soni orasida quyidagi munosabat o'rinli bo'lishi kerak. Bu yerda k serjillar soni, n tugunlar sonini anglatadi. Ushbu munosabat buzilgan holatlarda geometrik o'zgaruvchan va statik noaniq fermalar bilan ishlash ko'p nazarda tutiladi. Ko'p hollarda statik aniq fermalar bilan ish yuritiladi. Fermalarni ko'rinishlariga to'xtaladigan bo'lsak, ekranimizda eng ko'p qo'llanadigan ko'rinishlari keltirilgan. Ushbu fermalarni qo'llanish sohalariga keladigan bo'lsak, tarixda demak, kimyosozlikda mashinalarni yaratishda, arkalarni qurishda, elektr tarmoqlarini, ko'priklarni, binolarni qurishda keng foydalanib kelingan. Tekis fermalarni analitik hisobi deganda nimani tushunishimiz kerak? Avvalambor fermadagi zo'riqish kuchlarini siqilishga yoki cho'zilishga ishlashini aniqlashimiz kerak. Barcha statika masalalari kabi bog'lanishdagi fermani erkin holatga o'tkazamiz. Buning uchun bog'lanishlardan ozod etib, bog'lanish reaksiyalarini aniqlaymiz. So'ngisi qo'yilgan kuchlar ta'sirida ferma serjillaridagi zo'riqishlarni siqilish yoki cho'zilishini aniqlash kabi masalalar bilan shug'ullanamiz. Fermalarga ta'sir qiluvchi kuchlar faqat tugunga ta'sir qiladi. Keling, quyidagi ko'rinishdagi, demak, misolni ko'rib chiqaylik. Tekis fermalarni analitik hisobi deganda ikki usul e'tiborga olinadi. Bu tugunlarni qirqish yoki serjillarni kesish, ya'ni ritr usullardan foydalaniladi. Geometrik usuli ham mavjud. Ushbu usulda demak, Kronman-Maksvel diagrammasini qurish orqali aniqlanadi. Serjillardagi zo'riqishlarni aniqlash natijasida uning kuchlarini aniqlash mumkin bo'ladi. Ushbu ishni bir chekidan boshlaydik. Bog'lanishdan ozod etilgan reaksiya kuchlarini statikaning asosiy muvozanat tenglamasidan foydalanib topamiz. Chunki ushbu ko'rinishda hosil bo'lgan, demak, muvozanat tenglamamizni avvalgi mavzularda ham foydalanib kelingan. Shuning uchun hosil bo'lgan reaksiya kuchlarini topish qiyinchilik tug'dirmasligi kerak bo'ladi. Topilgan reaksiya kuchlaridan keyin tekis fermalarning analitik hisobining biron usuldan foydalanib, ferma zo'riqishlarini aniqlashga o'tish mumkin bo'ladi. Keling, tugunlarni ajratish usuli haqida qisqacha to'xtalib o'tsak. Bu usul fermaning barcha serjillaridagi zo'riqishlarni aniqlash zarur bo'lgan hollarda qo'llaniladi. Buning uchun fermaning eng ko'pi bilan ikki serjinni
Tutaşken noktalardan stercin zorluklarını tükürler boyla yönlendirildi. Sonki tügün muvazanatı teşirildi. Tügünde hasıl bulgen keşi uçkuşlar sistemi sistemleri tüzülgenden keşi stercilerdeki zorluklar anıqlanadı. Zorluklar musbat işareli bolsa tahmin kılganımızı dek. Zorluklar tügünden stercin boyla yönlendirildi. Bu stercimge kolgen kuşlar tasırda çözüladı de faraz kılınadı. Agar zorluklar kuşu manfi işare bilan çıksa, onda bu stercin sıkılışı. Zorluklarının yönelişi stercin boyla tugun tomon yönlendirildi boladı. Agar zorluklar 0 gittin bolsa, bunda stercin 0'lik stercin deyip ataladı. Onge kolgen kuşlar tasir kılmaydı. Yani stercin sıkılmaydı ve çözülmaydı de aytiladı. Uşbu misol tariqası da tugunlarni ajratish usulini dan keng foydalanib ko'ramiz. Ekraningizda demek barcha tugunlardan hosil bo'ladigan zo'riqish kuchlarining yo'nalishi keltirib o'tilgan. İşini yukarıda etkenimizde iki stercinden təşkil topgan tügündən başlaş gerek. Çünkü tek stikteki mozunu deyilmesi iki tenglemelerden ibaret boladı. Bu x oku boyunca proyekti deyilmesi ve y oku boyunca proyekti deyilmelerden ibarettir. Gelin, misalımızı nazar təşkil bolsak, bunda yukarıda iki tügünde mavcud. Bu birinci tügün ve ikinci tügün. İxtiyori tugunda ishning boshlashingiz mumkin bo'ladi. Birinchi tugunni 40 qilib oladigan bo'lsak, ushbu tugunda hosil bo'ladigan barcha kuchlarni avvalgi holatidek paralel boshqa joyga ko'chirganingiz maqsadga muvofiq. Shu holatda siz qaysi kuchlar bilan ishlashingiz yaqqol ko'zga tashlanadi. Mana ushbu holat bo'yicha muvozanat tenglamalarini tuzib oldik. Va qiymatlarni aniqladik. Aytib o'tganimizdek, demak, stercinlardagi zo'riqish kuchlarimiz, birinchi stercindagi va ikkinchi stercinlardagi zo'riqish kuchlarimiz manfiy chiqqanligi uchun xulosa tariqasida ushbu stercinlar berilgan 3 kuch ta'siridagi ta'sirida siqilishga ishlashini anglatishini aniqlab oldik. Hosil bo'lgan, demak, kuchlarimiz statik aksiomasiga ko'ra qarama-qarshi yo'nalgan bir stercin bo'lib yo'nalgan tugundagi stercinni zo'riqishga teng bo'lganligi hisobiga keyingi tugundagi normallar soni bittaga kamayib boradi. Bu holatda demak bemalol normallar soni 2 tiga tushganligi uchun ikkinchi tugunga o'ta olamiz. Va oldingi birinchi tugundagi kabi uni 40 qilib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Hosil bo'lgan kuchlar sistemasiga muvozanat tenglamalarini tuzamiz. Va ularning qiymatlarini aniqlaymiz. Bu holatda ham 3-chi va 4-chi stercinlarga taalluqli bo'lgan zo'riqishlar manfiy ishora bilan chiqdi. Ya'ni ushbu stercinlardagi stercinlar siqilishga ishlashini aniqlab oldik. Shu tariqa qolgan tugunlardagi zo'riqishlar aniqlanadi. Ahmet beradigan bo'lsak, 7-chi stercinimiz demak 0lik stercin bo'ldi. Shu o'rinda bir qoidani ham aytib o'tish mumkin bo'ladi. Agar ikki stercinizdagi zo'riqish kuchingiz bir to'r chiziqda yotib, unga tashqaridan boshqa kuch ta'sir etmasa va perpendikular bir donagina stercin mahkamlangan bo'lsa, o'sha mahkamlangan 3-chi stercin 0lik stercin ekanligini hisoblamasa ham aniqlash mumkin bo'ladi. Shu tariqa
Oxiri geçen demek hesaplaşımız neticesi de 6. tugunimizga ahamiyat bersangiz, unga qadar bo'lgan barcha tugunlardagi zo'riqishlarni aniqlashimiz natijasida barcha zo'riqishlar aniqlab bo'lingan bo'ladi. Shunga qaramasdan 6. tugunning zo'riqishini aniqlash natijasida yuqorida topilgan zo'riqishlarni tekshirish mumkin bo'ladi. Yani tekshirish tenglamasi tuzilgan bo'ladi. Mana barcha 9 ta serjinimizdagi natijalarni qiyinchiliksiz aniqlab bo'ldik. Bunda demak, aytganimizdek 7-chi serjinimiz 0lik serjin bunga hech qanday kuch ta'sir etmayapti va u ham serjinga hech qanday ta'sir qilmayapti. 5-chi serjinimizdagi zo'riqish demak çözülüşke işletkenliğini, kolgen barca sirjiller ise sıkılışke işletkenliğini anıqlab olduk. İkinci usul demek, kesiş usulü, yani ritir usulü deyip ataladı. Uşbu usulda demek, barca sirjillerdeki zoruqışlarını topuş, talab qilinganda ham foydalanish mumkin, lekin asosiy maqsad ba'zi bir stirjinlardagi zo'riqishlarni topishda maqsadga muvofiq deb hisoblanadi. Faraz qilaylik, 8-chi, 9-chi va 10-chi stirjinlardagi zo'riqishlarni aniqlash kerak bo'lsa. Stirjinlarni aniqlash holatida albatta soni 3tadan ko'payib ketmasligi shart. Buning uchun serjinlarni kesib olamiz. So'ralgan serjinlardan C va D kesimini o'tkazish orqali firma konstruksiyasini 2 qismga ajratamiz. Kesilgan joylardan yuqorida aytib o'tilgandek tugundan serjinlar yo'nalishida tashqariga qarab zo'riqish kuchlarini yo'naltiramiz. Va muvozanat shartlaridan foydalanib, uch normalimni aniqlashga harakat qilamiz. Bu galgi safarda statikaning muvozanat tenglamasini ikkinchi shaklidan foydalanish imkoniyati keltirildi. Moment olingan nuqtalar, ya'ni K va S nuqtalar ritr nuqtalari deb ataladi. Ko'rib turganingizdek, ushbu usulda barcha tugunlardagi zo'riqishlar aniqlash shart emas ekan, aynan so'ralgan tugunlardagi ga mahkamlangan stirjinlarni aniqlash kifoya bo'lgan holatlardagina foydalanish maqsadga muvofiq ekan. Ritr usulida albatta simmetrik bo'lgan holatlardan emas, ya'ni o'rtasidan emas, firma konstruksiyasini ixtiyoriy joydan kesish mumkin bo'ladi. Buning uchun yuqorida aytib o'tganimizdek, demak, stirjinlar soni 3tadan ko'p va kam bo'lmasligi kerak. Ushbu misolda keling 4-chi, 5-chi va 6-chi stirjinlarning zo'riqishlarini aniqlashga harakat qilib ko'raylik. Buning uchun M va N kesimini o'tkazamiz. Va stirjinlardagi zo'riqish kuchlarini tugunlardan stirjinlar bo'ylab yo'naltiramiz. Hosil bo'lgan demak 3 kuchimiz ani tekstikdagi muvozanat shartlarining 3-chi shaklidan foydalanib aniqlab ko'ramiz. Topilgan natijalarga ko'ra, demak, bu yerda ham umumiy xulosa yuqorida aytib o'tilgandek. Zo'riqish kuchlari musbat chiqadigan bo'lsa, ushbu zo'riq serjinlar siqilishga manfiy ishora bilan agar aniqlansa, musbat ishorasi bilan aniqlansa esa cho'zilishga ishlayotganligini
Anglash qiyin emas. Geometrik usulda ham yuqorida aytib o'tganimizdek aniqlash mumkin bo'ladi. Buning uchun demak Kromen-Maxwell diagrammasini qurish orqali stirzindagi stirjinlardagi zo'riqishlarni aniqlanadi. Ushbu holat ekraningizda namoyon qilinadi. Demek, bugünkü mavzu boyunca xulosalarimizni. Mustaqil ishlashimiz uchun quyidagi usuldan foydalanishingiz mumkin. Ushbu jadvalda demek, har bir usuldan foydalanish algoritmi keltirilgan. Undan bemalol amaliyot darslarda foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi mavzu bo'yicha ekraningizda test savollari keltirilgan. Ularni yaxshilab tinglab, javob berishga harakat qilib ko'ring. Tayyor bo'lsangiz, javoblaringizni tekshirishimiz mumkin bo'ladi. Birinchi savolning javobi. Solishtiring javobingiz bilan. Ushbu mavzu bo'yicha olgan bilimlaringizni assessment usulida ham o'zingizni tekshirib olishingiz mumkin. Buning uchun ekraningizda namoyon bo'lgan 4 qismdan iborat bo'lgan jadvalni to'ldirish kerak. Birinchi demak, katakda test savollari berilgan. İkincisi aniq faktlarga asoslangan savolga javob berilishi kerak. 4-uchinchi demak, katakda shu mavzuga taalluqli bo'lgan tushuncha yoki ta'rif haqida tushuncha berishingiz kerak, ma'lumotlar keltirishingiz kerak va amaliy ko'nikmangizni mustahkamlash uchun misollar ham keltirish mumkin bo'ladi. Demek javobingiz mavzuni mustahkamlash uchun esa va nazoratlarda foydalanadigan asosiy savollaringiz ekraningizda namoyon bo'lmoqda. Mustaqil yechishlaringiz uchun quyidagi variantlardan foydalanishingiz maqsadga muvofiq. E'tiboringiz uchun rahmat.